<imitimus> assalomu alaykum do'stlar sizlar bilan aymatim jamoasi va men Lobek zalobiddinov sizlar bilan buyrak fiziologiyasi videolarini olishda davom etamiz birinchi video bo'lgan edi buyrak fiziologiyasida filtratsiya jarayoni ya'ni aynan Bowman kapsulasidagi bo'ladigan filtratsiya jarayoni ikkinchisi bo'ldi praksimal va sekretsiya jarayoni va uchinchisi de bugungi darsimizda xudo xohlasa genni qog'uzlog'ida bo'ladigan reaboa jarayonini ko'rib chiqamiz tayyor bo'lsanglar boshladik gei qog'uzlog'ini strukturasini ko'rib oldik ya'ni praksimal kanalchalardan keyin davom etadigan ikkita qismdan iborat tkenli qog'uzlog'i bo'ladi ya'ni pastga tushuvchi qism va ko'tariluvchi qism ya'ni aynan distal kanalchalargacha bo'lgan joyda geni qo'zloqi deb aytamiz ya'ni ikkita qismi bor tushuvchi va ko'tariluvchi qismdan iborat bo'lgan reani o'z ichiga olgan kanalchilarning ma'lum bir qismi hisoblanadi ho'p bu alohida animatsiya qilib ctizilgan rasm hisoblanadi ya'ni genli qo'g'izlog'ning hop birinchi strukturasini ko'rib olamiz mana aytib o'tib ketdik genli og'izlog'ining ikkita qismi bor deb o'tib ketdik genli ya'ni tushuvchi qismi va ko'tariluvchi qismi tushuvchi qismida faqatgina suv reao bo'ladi ya'ni suv qayta so'riladi qon tomirlar ichiga ko'tariluvchi qismida esa uchta ion natriy xlor va kaliy rea bo'ladi demak farqi bor ekan tushuvchi qismini ko'tariluvchi qismidan farqi bor tushuvchida qonga suv so'rilyapti xolos ko'tariluvchi qismida esa natriy xlor kaliy ionlari qonga qayta so'rilyapti kanalchalardan demak ikkita qismi shu ikkita qismi antomiasini ko'rib chiqamiz mana birinchi afferent arteriyoli qonni olib keldi olib kelib filtratsiya jarayoni uchun olib kirib berdi bu yerda filtratsiya jarayoni bo'ldi filtratsiya jarayoni bo'ldi ma'lum bir qon qaytdi endi efferent eferent arketyapti eferent artea mana shu qon oqimi orqali qon oqishda davom etyapti filtratsiyadan bo'lgan moddalar esa proksimal kanalchaga qarab ketdi proksimal kanalchardan so'ng esa mana endi gelniy qo'uzlog'ining tushuvchi qismiga qarab ketyapti gelni qovzogni tushuvchi qismida aytib o'tib ketdim men sizlarga faqatgina suv transport bo'ladi xulos dedim ya'ni bu yerda akvaparin bir hujayralari bor ya'ni mana bu chizilgan hujayralarning hammasi akvaparin bir hujayralar hisoblanadi mana bular akvaparin hujayralar akvaparin nima degani akva su degani suv degani pora degani teshik degani ya'ni suvni tashuvchi teshik degani ya'ni suvni transport qiluvchi teshik buni bir necha turlari bor bugun biz sizlar bilan dyani yilni qo'g'izloq'ini hsuvchi qismidi akvaparing bir hujayralarni ko'rib chiqamiz ho'p demak filtratsiya jarayonidan o'tgan suv bo'lyapti endi bu bu joyda ionlar ham bor suv ham bor lekin bizda aytib o'tganimizdek shuvchi qismida faqatgina akvaparinlar bor va bu yerdan faqatgina suv so'riladi xolos lekin suv o'zidan o'zi so'rilmaydiku ya'ni suv so'rilishi uchun qanaqadir bizga gradient yoki nimadir bo'lishi kerak o'shani ko'rib chiqamiz ho'p demak tshuvch qism shuvchi qismni esa mana bu yo'nalishda qarab ketyapti suyuqlik va ko'tariluvchi qismga keldi ko'tariluvchi qismdan esa yuqoriga qarab tur ya'ni qayerga distal kanalchaga qarab ketyapti lekin bu yerda ma'lum bir jarayon kuzatiladi qanday jarayon deydigan bo'lsak bu yerda aynan natriy kaliy xlor ko transportyor bor ko transportyor deganda ma'lum bir miqdorda uchalasi ham baravarga bitta hujayra orqali bitta atf sarflab o'tadi natriy ham kaliy ham xlor ham ya'ni ko'pincha natriy kaliyga qarama qarshi o'tardi yoki natriy xlorga qarama qarshi o'tardi shunga o'xshagan jarayon bo'lardi lekin bu yerda unaqa emas uchalasi ham baravariga bitta hujayra orqali o'tyapti ya'ni bitta mana bu qizil ya'ni belgilangan hujayramiz xuddi o'sha natriy kaliy xlor koranspor hisoblanadi ya'ni mana shu proksimat kanalchaga kelgan suyuqlik tarkibidagi bitta natriy bitta kaliy va ikkita xlor ionlari xuddi shu kanal orqali o'tyapti bu yerda ham xuddi shunaqa jarayon natriy kaliy ikkita xlor shu yerda hujayrani chekiryapti endi hujayrani chekirgandan keyin tarqalish boshlaydi birinchisi natriy alohida ikkinchisi kaliy alohida uchinchisi xlor ioni alohida hujayrani qismlari orqali alohida alohida bo'linyapti bu yerda ham xuddi shunaqa natriy kaliy va xlor alohida alohida endi o'tyapti hujayraga kirishi bitta ko transporti orqali bir xil barabar kiryapti uchalasi va alohida alohida bo'lib chiqyapti qon tarkibiga demak endi qonda natriyni ham miqdori ortdi kaliyni ham miqdori ortdi va xlorni ham miqdori ortdi bu yerda ham xuddi shunaqa jarayon natriy ham ortdi kaliy ham ortdi xlor ioni ham ortdi endi bu yerda ion miqdori ortdi ya'ni qonga oже so'rli bo'ldi. endi bu yerda bizga muhim bo'lgan bitta jarayon bo'ladi ya'ni natriyning asmalyarlik yuqori bo'lgan moddaligi uchun natriyni ham va xlorni ham o'ziga suv tortishni boshlaydi ya'ni qon tomirchida natriy miqdori ortdi-ku, endi o'ziga suvni tortishni boshlaydi suv tortadi ya'ni qayerdan qanday deb oldigan bo'sa ya'ni biz oldin degan narsani tushuni olshimiz kerak bo'ladi buning uchun ya'ni suvni natriy 'ziga tortish uchun asmalyarlik degan narsani tushun oishimiz kera bo'ladi ya'ni mana bu yerda yozib qo'yganmiz asmaliyarlik asmaliyarlik degani qon tarkibidagi yoki silrik tarkibidagi qon tarkibida yoki silik tarkibidagi natriy va xlor ioni yoki glyukozani suvning miqdoriga nisbati hisoblanadi natri, natriy yoki natriy xlor ioni va glukozani suvga nisbati hisoblanadi qon tarkibida bo'lsa ham sirik tarkibida bo'ladigan bo'lsa ham demak mana asmalarlik oshdi degani qon tarkibida natriy xlor yoki gulukoza ioni ko'p degani suvga nisbatan suvga nisbatan shu su su ionlar miqdori ko'p bo'lsa asmalalik oshgan bo'ladi yoki natriy xlor glukoza ioni normal bo'lib turib suv kam bo'lsa ham asmalalik oshadi demak nisbati yoki mana bu suv kam bo'lishi kerak yoki mana bular hammasi ko'p bo'lishi kerak bo'ladi tushunarli bo'ldimi asmalyalik xuddi shu narsa bo'ladi asmalyalik tushdi degani teskarisi yoki bu ionlar miqdori kam bo'lishi kerak yoki suv miqdori ko'p bo'lishi kerak asmaliyalik tushgan deyish uchun tushunarlimi normada asmaliyalik plazma asmalyaligi ikki yuz yetmish beshdan uch yuz o'n milli asmaliyalik asmaliyalik kilogramga to'g'ri keladi demak asmaliyalik degani bu o'ziga suvning tortishi degan narsani tushuntirib beradi endi bu yerda qon tarkibidan natriy ham xlor ham miqdori ortdi demak asmaliarlik ortdi bizda asmaliarlikning ortishi qonda asmalyali orhishi suvni torttiradi ya'ni bizda gipertoniya bo'lib qoldi bu gipertoniyaga bo'lib qoldi endi uni normaga keltirish uchun bizga suv qo'shishimiz kerak bo'ladi tarkibiga to'g'rimi natriy ko'payib ketdi endi agarda ma'lum bir miqdo bir miqdorda suvni qo'shadigan bo'lsak o'sha natriy miqdori nisbati to'g'ri kelib qoradi norma bo'lib qoladi normatonik bo'lib qoladi hozir gipertonik chunki ionni o'zi ko'p suv yo'q endi bizga organizm shuni kompensatsiya qilish uchun akvaparing bir hujayralarni sintezini oshiradida membranaga yopishtiradi hammasini membranaga yopishgan akvaparin bir hujayralashi endi o'ziga nima qiladi suvni tortishni boshlaydi suv suv miqdori endi nima bo'lyapti kanalchalardagi suvning miqdori qon tomirga o'tyapti ma'lum bir miqdorda albatta hammasi emas ya'ni o'shani normatonik bo'lgungacha gipertonik rastvor normatonik bo'lgungacha o'tyapti ya'ni bu tomon ham qon tomir o'zi aslida demak suvning miqdori qon tarkibida ham miqdori ortdi endi normatonik bo'ldi bu narsa chunki asmaliyalik endi normaga tushdi asmalyalik baland bo'lib ketgan edi birinchi chunki suv miqdori kam edida qon tomirchida mana bu qon tomirda bu qon tomir bo'ladigan bo'lsa qon tomir ichida suv kamiydi ion ko'payib ketadi endi suv ham tortdik biz endi ion ham suv ham normal bo'ladi xuddi shu narsa asmal deyiladi ya'ni genli qo'zloqda bo'ladigan asosiy jarayon xuddi shundan iborat bo'ladi bu yerda ko'p ion yoki ko'p suv boshqa narsa o'zgarishi bo'lmaydi chunki bu yerda faqatgina uchta ion va suvning r bo'ladi xolos birinchi ionlar o'tib oladi ko orqali natriy kaliy xlorlar keyin asmalyarlik oshadi endi asmalarlikni normaga keltirish uchun suvni so'ramiz suvni so'rgani uchun qon qonga suvni miqdori o'tganligi uchun endi u normaga kelib qoladi xuddi shu narsa genli qov'zloq'ning tushuvchi va ko'tariluvchi qismlarida bo'ladi ungacha bo'lgan joyda praksimal k o'tgan videoda bor glyukoza ham oqsillar ham insulin ham gemoglobin ham yog'lar hammasi proksimal kaniyada so'rilib bo'ldi oqsillar hammasi yuz foiz so'rilib bo'ladi endi bu yergacha ya'ni genni qog'izlog'igacha oqsillar yetib kelmaydi agar patologiya bo'lmasa yetib kelmaydi endi bu yerga faqat yetib kelyapti ionlar bilan suv yetib kelyapti ionlarni ham suvni ham biz qonga e, tomirga so'rib bo'ldik endi qolgan qismi qolgan qismi endi qayoqqa qarab ketadi distal kanachalarga qarab ketadi qarab o'tib ketadi geni qo'uzlog'i juda ham oson xuddi shundan iborat bo'ladi hammaga rahmat do'stlar salomat bo'linglar